Assalomu alaykum. Mana Jalolobod shahri, Барахолка. Обувь lar 300 so'mdan shular, yerda to'kilganlar, mana ular 500 so'mdan женский обувь lar. Mana 500 so'm женский lar. Mana ular 800 so'mdan сетка lar bor. 1000 so'mdan mana ular. Mana ular 350 so'mdan сеточный lar. Mana 1500, mana 1700 so'm original. Bu tomon 500 so'mdan. Tanlash 500 so'm mana. Shular 500 dan. Shu конкретный обувь lar, сетка lar 500 so'm. Тапочка lar aksiyada mana. Men тапочка olishim. Kelaverasizlar. Братан bor mana shu yerda. Mollar ham aksiyada mana. Nechi pul bu? Стиральный mashina ko'ringiz. Qo'lga tish 18 ming so'm. Samsung ekan. Samsung 6,5 kilogramm, invertor motor, Eco Bubble. Вообще конкретный ekan. Kelaverasizlar mana. O'rtalikda turibmiz.